Zor kutganlar biladi buni. Men kabi his etolgay chuqur. Bugun qishning oxirgi kuni. Omon keldik, Xudoga shukr. Yana ko'klam qozondi zafar tabiatning ushbu jangida. Va sharaflab buni daraxtlar, gullar tutdi fevral so'ngida. Ammo taqvim bo'yicha bahor hali tuzuk quruq kelmasdan yoki qishni bo'lsin deb bekor yuqoridan buyruq kelmasdan maysalar bosh ko'tardi dangal qonunga rioya qilmasdan. Tortolmaysiz uni soliqqa, qozilarning hukmi o'tmaydi. Qo'llari yo'q kishanlanmoqqa. Bahor radarlarga tushmaydi. Tabiatni uyg'otar nuqul fevral topmasidan nihoya. Buyruqbozlik bahorga bir pul. Xudoning xohishi kifoya. Shu daraxtlar, shu maysalarga o'xshab ketar mening ko'nglim ham. Qahratonda qovjirab salga erkinlikdan topadim malham. Haqiqatni aytsam gar dildan, shon shuhratlar o'tkinchi beshak. 100 ta unvon, 1000 ta medaldan qimmatlisan gulim, boychechak. Ko'mir bilan xayrlash endi. Senga ta'til tayindir kechga. Qishlog'imda, ota uyimda qishda xizmat ko'rsatgan pechka. Elga huzur baxsh etdi bag'ri. Pana qilib sovuq kechadan orom oling xalq sandallari. Ish kuni tugaydi ertadan. Ertadan, ertadan, ertadan. Ertadan boshlanar yangi tong. Har bir kurtak, har bir maysada tinglang. Bahor urayotir bong. Shu alfozda turishim xato. Kutgan edim men uni qancha. Sen ham ishdan bo'shading, palto. Omon bo'l, kelasi qishgacha. Tokay yashayveraman ortib. Bo'yinlardan bo'shaling g'ullar. Qurib ketsin olifta tartib va azaliy bo'yinturuqlar. Qo'ying, ko'ksim biroz olsin tin. Tugab bitsin dilimda kadar. Toki bahor kirib borolsin ko'kragimdan ko'nglimga qadar. Men uni ko'p kutganman, do'stim. Bu o'zgacha, bu boshqa bahor. Yomg'irlarda kutdim va kutdim, boshim uzra yoqqanida qor. Kuta-kuta sog'indim yomon. Hech vaqt buncha qadri o'tmagan. Bir bahorki otamga armon. Bir bahorki ukam yetmagan. Bir bahorki hayotdan ketgan go'daklarning kulgusi yangliq. Bir bahorki dunyodan o'tgan onalarday mushfiq va mungliq. Bir bahorki umidi xalqning elga sodiq etolgay xizmat. Bir bahorki bu ko'hna sharqning beklaridan ko'ra serhimmat. Unga kulib chiqaylik peshvoz. Intiq ketgan jonlar hurmati. Siz bilan men yetgan bahorga yetmagan insonlar hurmati. Kutib olay bosib bag'rimga, Yaratganga hamd aytib takror. Otam yotgan tuproqlarimga, yuragimga xush kelding bahor.